Mahyo, ukajonim o'zimni, mehribonim. Bugun tug'ilgan kuningiz bilan chin yurakdan tabriklayman. Mana shunaqa bujmayib, qarib, tirishib ketganimizdayam yuzlarga kirib yurib, bir-birimizni opa-ukaligimizni izzatlab, hurmatlab yurish nasib qilsin. Hamisha bir-birimizning baxtimizni, yaxshi kunlarimizni ko'rib, quvonib yuraylik. Shu jumladan sizgayam butun baxt, xotirjam hayot, mustahkam oila tilayman. Sizni hammadan ortiq yaxshi ko'raman. Ko'zimning oldida o'sha haliyam 3 yashar bolasiz. Ayam aytgandek, ardoqlandimmi, yo'qmi bilmayman. Lekin sizni yaxshi ko'raman. Yahyo, ukajonim, tabriklayman.